Assalamu alaykum aziz do'stlarim, kanalimizga xush kelibsiz. Juda ham ko'pchilik obunachilarimiz biladi men bilan qanday bog'lanish to'g'risida ham aytib o'tdim. Men bilan bog'langan ayollarni ko'pchiligi albatta hech kimga ayta olmaydigan gaplarini aytishga harakat qilishadi. Shu o'rinda aytib o'tishim kerak, bir emas, bir nechta obunachilarimiz aytishganki, turmush o'rtog'im bilan jinsiy aloqada bo'lgan vaqtimizda har doim turmush o'rtog'im orqaga ham jinsiy aloqada bo'lish taklifini aytadi. Men yo'q degan taqdirimda xafa bo'lib qoladi yoki bo'lmasam majburlaydi degan gaplarni yozishgan. To'g'ri, jinsiy aloqada bo'lish orqa tomonlama. Bu hamma joyda yozib qo'yilgan, aytilgan, harom deb. Mana shu narsani tibbiy nuqtai nazardan ayollarga foydalimi, zararlimi? Va ayollarni haqiqatdan ham figurasini yaxshi qiladimi? Mana shu agar biz orqa tomonlama ham jinsiy aloqada bo'lsak, bizni mana shu orqalarimizni ham katta chiroyli qilib qo'yadimi degan savollarni ham juda ham ko'p berishgan. Va shu savollar nuqtai nazardan video chiqarishga harakat qildim. Eng birinchi o'rinda buni aytib o'tirmasam ham bo'ladi, bu Alloh tomonidan albatta harom amallardan biri hisoblanadi. Men bu ishini nopok deb hisoblasak, jirkanch ish deb hisoblasak-da, ba'zi erkaklarimiz ayollarini orqa tomon ayollar bilan orqa tomonlama ham yaqinlik qilish istagini hali ham bildirar ekan. Hozir men ming marotaba bu ish harom deganim bilan juda ham ko'pchilik bu haqda haddan tashqari ko'p eshitgan bo'lsa-da, lekin bunga amal qilishmaydi. Endi men sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, bu tibbiy taraflama yondashadigan bo'lsak, eng birinchi o'rinda bu albatta erkak salomatligi uchun katta xavf tug'diradi. Nima uchun? Bilamizki, har qanday yoshdagi ayollarda ham baribir umuman ozgina bo'lsa-da, men u ayol sog'lom bo'lsin, toza yursin, immunitet tizimi ancha yuqori bo'lsin, lekin parazitlar aynan mana shu orqa teshikka urug' qo'yishadi. Mana shu urug'lar tozalanmasdan, demak, men tozalangan bilan ular ketmaydi. Lekin orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lgan taqdirda mana shu urug'lar, ya'ni gijjalar deb tushuntiradigan bo'lsam, erkakka jinsiy organ teshiklari orasidan kirib boradi. Bu esa erkakdagi mana shu jinsiy a'zoda har xil gijjalarni paydo qiladi. Bu ayni jinsiy a'zodagi gijjalar eng xavfli hisoblanadi. Buni hammamiz juda ham yaxshi bilamiz. Ikkinchi o'rinda nima uchun zararli? Ayolda gemoroylar paydo bo'lishini ham va mana shu gemoroy kichkina bo'lgan taqdirda ham ularni kattalashib ketishini ham aynan orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lish keltirib chiqaradi. Nima uchunki orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'linganda mana shu orqa teshikdagi venalar, qon tomirlari siqilib qoladi, ancha qisiladi. Mana shuni oqibatida u yerda gemoroy paydo bo'ladi. Yana juda ham ko'pchilik aytganki, meni turmush o'rtog'im ham orqa tomonlama, ham oldi tomonlama birdaniga jinsiy aloqada bo'lishni xohlaydi. Mana shu har doimgidek jinsiy aloqada bo'layotgan taqdirimizda orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lib turib, yana oldi tomonlama jinsiy aloqada bo'ladi, tozalanmasdan turib deyishadi. Bu ham ayol salomatligiga katta zarar yetkazadi. Nima uchun? Chunki orqa teshikda bilamiz, umuman bakteriyalar juda ham ko'p. Bakteriyalar, floralar aynan mana shu jinsiy aloqadan tozalanmasdan turib, orqa tomonlama jinsiy aloqadan tozalanmasdan turib, birdaniga vaginaga kirgiziladigan bo'lsa, bu holatda mana shu bakteriyalar vaginaga kiradi, vagina orqali, mana shu qin orqali bachadonga bemalol kirib boradi. Bu esa ayollarda har xil kasalliklarni, infeksiyalarni, yallig'lanishlarni, mana shu bakterial kasalliklarni keltirib chiqaradi. Keyingi o'rinda orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lish juda ham ko'p og'riqni keltirib chiqaradi.
Bu haqda ham juda ham ko'pchilik ayollar yozishgan, juda ham og'riqli bo'lsa-da turmush o'rtog'im baribir rozi bo'lmaydi. Baribir shu narsani xohlaydi. Ming tushuntiray, yig'lang, bu narsa janjalga aylanib ketadi deyishadi. Aynan mana shu og'riqlar ta'sirida ayol jinsiy aloqadan umuman qoniqmasligi, jinsiy aloqadan doimiy ravishda qo'rquvni his qilishi, ming unda og'riqlar ketgan taqdirda ham u doimiy ravishda jinsiy aloqani eslaydigan bo'lsa, mana shunday og'riqlarni doimiy ravishda his qiladi. Bu esa oilaviy er-xotin munosabatlariga albatta o'zini jiddiy ta'sirini o'tkazadi. Jinsiy aloqada bo'lish erkak tomonlama ham, ayol tomonlama ham xohish bilan birgalikda bo'lsagina u boshqacha o'tkaziladi. Bilasizmi, agar majburan jinsiy aloqada bo'lgan taqdirda ayol kishi buni albatta psixologiyasiga nojo'ya ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Bu oilaviy munosabatlarga ham o'zini nojo'ya ta'sirini o'tkazadi. Chunki ayol xuddiki eri tomonlama zo'rlangandek o'zini his qiladi. Balki erkaklar buni bilishmas, balki faqat o'zini xohish istagiga ko'ra amalga oshirar. Lekin ayolni xohishiga qaramasdan jinsiy aloqada bo'lgan taqdirda ayol xuddi o'zini zo'rlangan ayolday, xuddiki pastga urilgan ayolday his qiladi. Ba'zan og'riqni zo'ridan va zo'rlanayotganligi ta'siridan ayol kishi o'zini doimiy ravishda qattiq tutib oladi. Mana shu mushaklar qattiq tutib olgani ta'sirida ham ayolda mana shu ichki qon ketishlar, ichki yirtilishlar, venalarda qon ketishlar, venalar yorilishlar holatlari juda ham ko'p kuzatilgan. Bu yaralar tuzalishi uchun esa ayolga anchagina vaqt kerak bo'ladi. Davolanish, mana shu yirtilgan joylarga maz qo'yish tavsiya qilinadi. Lekin bu og'riqlar albatta bora-bora ayol psixologiyasiga albatta ta'sirini o'tkazadi. Endi ayolda mana shunday zo'rlanishlar, mana shunday demak, orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lish, zo'rlab jinsiy aloqada bo'laverish paydo bo'ldi. To'g'ri, bora-bora bu og'riqlar yo'qolib boradi ayol kishida. Lekin albatta mana shu gemoroyni asorati ayolda qoladi va har xil gijjalarni asorati erkakda qoladi. Keyin shunday uyatli narsa ham borki, ayollarda hozirda juda ham ko'p mana shu yosh o'tib borayotgan ayollarda ko'p kuzatilyapti. Orqa peshobni tuta olmaslik. Ya'ni tez-tez ichib ketishlar. Hattoki ba'zan tuta olmay ham qolishadi. Mana shularni bari orqa tomonlama ko'p hazin tashqari ko'p jinsiy aloqada bo'lish oqibatida ham kelib chiqadi. Zo'rlanish oqibatida mana shu umuman majburlab jinsiy aloqada bo'lish oqibatida orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lgandan keyin mana shu devorlar, orqa peshob devorlari o'zini mustahkamligini yo'qotadi. Natijada mana shu orqa peshobni ham tuta olmay qoladi. Ayollarda seks tuta olmaslik qanchalik uyatli bo'ladigan bo'lsa, ayollar juda ham xavotirga tushib qolishadi. Lekin orqa peshobni ham tuta olmay qolish holatlari kuzatiladi. Keyin oshqozonda, ichakda har xil muammolar ham paydo bo'ladi ayol kishida. Shuning uchun ham erkaklar ham o'zini salomatligini va ayolni salomatligini ham ayolning kelajagini o'ylaydigan bo'lsa, albatta orqa tomonlama jinsiy aloqadan uzoqroq bo'lishadi. Shu o'rinda ba'zi erkaklar ayolini mana shu qini kattalashib ketganligi oqibatida ham orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lishni xohlab qolishar ekan. Bu holatda ayol kishi albatta qinni toraytirishga va qin toraytirish uchun ba'zi bir mashqlarni bajarib yurishga harakat qilishingiz kerak. Qinni toraytirgan holatda jinsiy aloqada bo'lish ham o'zingizni salomatligingizga foyda, ham erkakni ham jinsiy aloqadan qoniqish uchun anchagina bir zamin yaratadi. Orqa tomonlama jinsiy aloqada bo'lish bilamizki juda ham ko'pchilik viruslarni keltirib chiqaradi, hattoki gepatit issini ham keltirib chiqaradi. Demak, ayolda ham, erkakda ham har xil viruslar kelib chiqmasligi, har xil parazitlar paydo bo'lmasligi uchun ham siz bu ishdan ancha uzoqlashishingiz kerak. Bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling.